Allo. Allo, allo, birodar. Men hozir orqangdagi mashinada ketyapman. Hozir mashinangda o'tirgan qiz meni jonimdan ham ortiq sevadigan qizim. Uni ko'ngliga ozor berganga o'xshayman. Sendan yolvorib so'rayman, mashinangni to'xtat, iltimos. Akajon, to'xtamang, to'xtamang. Yuravering, iltimos, yuravering. Singlim, agar qo'rqayotgan bo'lsang, to'xtamayman. Undan emas. O'zimdan qo'rqyapman. Qara, to'xtayapman. Baraka top, birodar. Katta rahmat. Kışın masal dinlemek zor. Rahmat senga, birodar, sog' bo'l. Qiz yo'l bo'yi yig'lab ketdi. Hem anlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim? Çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim.